Kimningdir omadi kulaveradi, kimningdir boshiga ish tushaveradi. Ey do'stim, o'ksinma, bizning emas, Allohning aytgani bo'laveradi. Kimlardir baxtin kutib yuribdi, kimlardir baxtdan yuz burib turibdi. Ne bo'lsa ham o'zi ko'rib turibdi, Allohning aytgani bo'laveradi. Chiroyga ishonma, u ham o'tkinchi, boyliklar hammasi qolib ketguvchi. O'tkinchi dunyo bu, tashvishingni qo'y, Allohning aytgani bo'laveradi. Shoshgandan bir so'zni ayta olmadim, qaytgandim shu so'zni eslay olmadim. Bugun bormiz, ertani bila olmadim, Allohning aytgani bo'laveradi. Tavakkul qildim yolg'iz o'zga, e'tibor bermayman nomard so'zga. Boshimni egmayman aslo zo'riga, Allohning aytgani bo'laveradi. Ota-onam sog' bo'lsalar bo'ldi, mendan rozi bo'lib kulsalar bo'ldi. O'zga g'am g'am emas men uchun bildim, Allohning aytgani bo'laveradi. Sinovli dunyo bu tez o'tib ketar, kuch-quvvat ham bizni bir kun tark etar. Shuncha yilib yugurdik, bo'ldi-da yetar, Allohning aytgani bo'laveradi. Orsizlarga bir so'zim, boyga sig'inma, tengsiz go'zal bo'lsa ham qizga cho'qinma. Joy namozga egil, aslo o'kinma, Allohning aytgani bo'laveradi. Iymoning suslashsa qabristonga boq, necha-nechalarni quchgan bu tuproq. Fazliddin Rahmon she'rlaringda esla Allohni ko'proq, qabrda Allohdan o'zgasi bo'lolmas panoh. Iymoning suslashsa qabristonga boq, necha-nechalarni quchgan bu tuproq. Fazliddin Rahmon she'rlaringda esla Allohni ko'proq, qabrda Allohdan o'zgasi bo'lolmas panoh. Qabrda Allohdan o'zgasi bo'lmaydi panoh. Fazliddin.